alaykum azizlar, barchangizga xayrli kech tilagan holda biz tabriklarimizni boshladik. Jamoamiz bilan birgalikda Oltibek mahallasiga tashrif buyurganmiz. Latofat onajonimizni hamda Abdulla otajonimizni 6 ta farzandlar nomlaridan xursand qilamiz. Qalblarga quvonch ulashamiz. Mana shunday chiroyli sovg'alarimiz bilan ularni xursand qilamiz. Qani ketdik. Sizler bizni dünyoyimizsiz, boshimizdagi taxtimiz,
baxtimizsiz, sizni yaxshi ko'ramiz dedilar. Hamda akajonlarimiz aytdilarki, mana shunday mol va dunyolarimiz barcha-barchasi otajonimizni, onajonimizni duolari sabab ularni juda ham yaxshi ko'ramiz. Ular baxtimizga bor bo'lsinlar, dunyo turguncha tursinlar. Nimaniki istasalar oyoqlari ostiga tashlaymiz. Ularni yaxshi ko'ramiz. Chunki otajonimiz, onajonimiz sabab mana shu yoshlarga yetganmiz, endi xalqni oldida boshimizni mag'rur ko'tarib yuribmiz. Onajonimiz, otajonimiz sabab ko'nglim ichra ming bitta havas. Orzularim bo'lmas nihoya, menga chinor umri kerakmas. Ota-onam bo'lsa, joningiz sog' bo'lsin. Onajon, hamma siz uchun chiroyli sovg'alarni taqlab qo'yishibdi. Marhamat, qabul qilib olasiz mana shunday chiroyli guldastalarimiz. Barcha nabirajonlaringiz, farzandlaringiz nomidan hamda mana shunday chiroyli kuy qo'shig'imizni jamoamiz nomidan qabul qilib olasiz. Mana shunday xursandchilik
salomat bo'ling. Doimo ularni ardog'ida. Ular sabab mana shunday yoshlarga yetganmiz. Hech kimdan kam joyimiz yo'q. Baxtimizga bor bo'lsinlar. Ularni juda ham yaxshi ko'rishimizni ayting. Bizni dunyodagi birgina tilagimiz bor. Otajonimizni, onajonimizni hojiyotda hojiona qilaylik. Dunyodagi eng baxtli ota-onalar safiga qo'shaylik. Hamda bugun minnatdorchilik evazida mana shunday chiroyli sovg'alarni dadajonim bilan ayajonimga taqdim eting dedilar. Marhamat, qabul qilib olasiz. Marhamat. Mana shunday chiroyli gullarimiz ham sizga atalgan. Mana shunday xursandchiliklarga xursandchilik qo'shib, yana barcha-barchani chiroyli davra raqslariga taklif qilamiz. Xolijonlar, chetda qarab turmaymiz. Marhamat, mana shunday chiroyli qo'shiqlarimiz sizga atalgan. Bugünümüz çırayli, gelinimiz durbanalar, bulaylık durbanalar, eylesin karanalar. Günlerimiz çırayli, kafaları oynasın, tavaları oynasın, ama ki anmaları, hamaları oynasın, mamaları oynasın, dudaları oynasın, dövreye tavırlarız, hamaları oynasın. Keyin kelinlaringiz aytganda bugun oyijon tug'ilgan kuni deganlar, to'g'rimi?
kecha tabrikladim. Mehr oqibat qarang, esdan chiqib ketmasin deb kecha tabriklab qo'yganlar. Beqat qashqamsiz deb ta'minlangan. Shuncha yildan beri tabriklayverib, sovg'a berib, jonim edib ketgan. Ulgan kunim yo'q, chiroyli bo'lsin. Qarsagingizlar bo'lsin, bir chiroyli tabriklab qo'ying. Marhamat. Onajonimizni bir chiroyli qilib tabriklab qo'yinda qo'sha qari edik deng. Ota xotin, dedim. Nechi kakamik 63 kam 63 yillik. Mana shu payg'ambar qarshisida tabriklayman. Hech qachon hech kimga yomonlik ko'rmadim. Faqat yaxshilik, yaxshilik va yana yaxshilik. Ana şu okuş okuş bayanı okuş dedik de kutlandık bu boktan. Her günde her günde nasihat kılmak. Uzun belgendi. Kitapta okuyken nasihat kılmak. Mesin yaşı kurmak. Gülnana karayın çıra öyle gel. Onun için onumuzda ne çıra öyle bu günler? Onun için onun ürününüzü zor koysun. Bana şimdi fırsat çekip günler eski koysun deyimiz. Onun için onumuz bana kuşa karıp vakti saadetli hayat geçirin. Biz farzandlar sizni mana shunday hayotlaringizda o'rnak olib yashaylik. Onajon, mana shu yerga yig'ilgan barcha opa singillaringizga, farzandlaringizga aytmoqchi tilaklaringiz, duolaringiz bo'lsa marhamat. Bu yerga yig'ilgan o'g'illar, jigarlarim, menim ballarim, kelinlarim, hammalaring xush kelibsizlar xonadonga. Hammalaring sog' bo'ylar, salomat bo'ylar, hammalaring mana shunday Kullarga ballarim, bitta meni qanday izozlasasizlarim, shunday izozlasin. Hammalar umrlar uzoq bo'lsin. Xush kelibsizlar sizlar xonadonga. Hamterlarim hammasi sog' bo'lsin, ko'p quvonib qo'yinlar. Men ham bundan bir kunda kutmagandim. Bular shahar par ilovurdim, aytdim, bular nima qilyapti ekan, chiqarmaydi meni uydan. Bilgansiz, aytmaysiz. Yo'q, bilgan yo'q. Bilgan yo'q. Qizlarga ham, sizlarga ham rahmat. Jiyanlar, o'g'illar. Martabalaring bundan qulluq bo'lsin, sog' bo'lasizlar ham, otamalaring baxtiga. Mening ballarim sog' bo'lsin, mana qarsi sog' bo'larim. Bularim sog' bo'lsin, qayda bo'lsa, Alloh xush panohida asrasin. Rasiyada qizimman. Sog' bo'lsin, nima niyatda ketgan bo'lsa, niyatlariga yetsin. Hamma shu yerda kim nima niyat qilib yurgan bo'lsa, hamma niyatiga yetsin. Sog' bo'lsin. Osmonimiz sog' bo'lsin. O'zbekistonimiz tinch bo'lsin-da. Hammaga shu sog'lik, salomatlik tilayman. Sog' bo'linglar. Hammalaringda ajinday, hammalaring ballari bitta menga qanday qilgan bo'lsa, ajinday ko'prasin. Sog' bo'linglar. Vaqtda ko'rmay. Rahmat. Onajonlarimiz doimo mana shunday ardoqda bo'lib yursinlar, mehr muhabbat ostida bo'lib yursinlar. Siz onajon bundan da ziyodalariga loyiqsiz. Dunyodagi eng yaxshi sovg'alarga loyiqsiz. Ilohim baxtimizga bor bo'ling. Barcha onajonlarimiz, biz farzandlar baxtiga sog' bo'lib salomat bo'lsinlar. Barcha nabirajonlar, bu jon mana bu jonlardan o'tib olamiz. Yaqinroq, yaqinroq kelib olasizlar. To'rt taqdim etganda qaysi so'zlarni aytamiz? Barchamiz birgalikda tabriklaymiz deymiz. Ovozingiz balandmi? Balandroq baqiramiz. Marhamat, tug'ilgan kun sheriklari, tug'ilgan kun tortlarini taqdim etasizlar. Qarsaklar. Gerçi bağlar kesin günlerdik bir yaş Müzik
Не стесняйся, пожалуйста, сынок. Ну, давай, Узбекистан, звезда Востока, она на улыбке, солнце светит, давай. Листопа, листопа, листые, листы летят, тут много, он еще сейчас скоро голливудится. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mezbonlar. Avvalambor xush kelibsizlar xolajonim xonadoniga. Shu fursatdan foydalanib, men xolam bilan pochchamga uzoq umr tilayman. Baxtli, saodatli hayot kechirishlarini tilayman. Farzandlarini, nabiralarini yanada ko'proq bo'lib, ularning huzur-halovatlarini ko'rishlarini tilab qolaman. 100 yoshga kirganlaringizga nasib bo'lsa xolajon yonlaringizda turishlikni Allohim nasib qilsin. Pochcham bilan qo'shaqaringlar, eng yomon kunlaringiz mana shunday xursandchilikda o'tishlarini tilab qolaman. Hozir men xolamni tabriklash uchun o'zim bir arzimas qo'shig'imni qilgandim. Agar ruxsat bersanglar, qo'shig'imni aytib bermoqchiman. Yaqinlashma indam, yengilsam hasratlarga bezovta bo'lar onam. Mendan yiroq yaqinlashma indig'im, yengilsam hasratlarga bezovta bo'lar ko'nglim. Ko'z yoshimga cho'milib qolsam tutday to'kilib bezovta bo'lar onam. Andoqlarga ko'milib ko'z yoshimga qolsam tutday to'kilib bezovta bo'lar ona. Hatto ruhi parvona, oromi yo'q giryona. Yig'lasam tushimga kirib bezovta bo'lar ona. Hatto ruhi parvona, oromi yo'q giryona. Yig'lasam tushimga kirib bezovta bo'lar ona. Aylanib aylanib bemor, tunlarim etib bedor. Yuragim topsa azor bezovta bo'lar ona. Hatto ruhi parvona, oromi yo'q giryona. Yig'lasam tushimga kirib bezovta bo'lar ona. Hatto ruhi parvona, oromi yo'q giryona. Yig'lasam tushimga kirib bezovta bo'lar ona. Bo'lsa yig'lasam tushimga kirib bezovta bo'lar onam. Yig'lasam tushimga kirib bezovta bo'lar onam. Rahmat, shirali ovozga yana ovoz qo'shasiz deymiz. Mana shunday chiroyli qo'shiqlarimiz uchun sizga kattadan katta rahmatlarni aytib qolamiz. Barcha-barchangizni kayfiyatni tushirmaymiz, chiroyli davra raqslarga taklif qilamiz. Marhamat, o'rta jonimizni, ona jonimizni, davramiz, markazdan olamiz, chetga qaratmaymiz.
Hayırlaşmayız. Aksinçe, kurgen de kuruşmeci deyip kalamız. Böyle anam yaşadık biz olasın.